Yana bir yil nihoyasiga yetmoqda. Qolgan vaqt esa juda kam. Bu yil menga bir haqiqatni o'rgatdi. Ba'zan qancha xohlasang ham ayrim narsalar senga nasib etmaydi. Ajabki, yana umidlarimizni yirtiq cho'ntakka joylabmiz. Do'stlarimizni yo'qotdik, charchadik, ba'zan xafa bo'ldik, ba'zan esa xursand. Nasib. Kelayotgan yilning nafasi boshqacha bo'ladi. Umid qilamiz, bu safar hammasi yaxshi bo'ladi. Yana bir yil nihoyasiga yetmoqda. Qolgan vaqt esa juda kam. Bu yil menga bir haqiqatni o'rgatdi. Ba'zan qancha xohlasang ham ayrim narsalar senga nasib etmaydi. Ajabki, yana umidlarimizni yirtiq cho'ntakka joylabmiz. Do'stlarimizni yo'qotdik, charchadik, ba'zan xafa bo'ldik, ba'zan esa xursand. Nasib. Kelayotgan yilning nafasi boshqacha bo'ladi. Umid qilamiz, bu safar hammasi yaxshi bo'ladi.